Union Pay kartalari egalari uchun Xalq bankidan yangi yil aksiyasi. Xalq bankining istalgan filialidan yoki hb.uz sayt orqali Union Pay kartalaridan birini bepul rasmiylashtiring va Union Pay xalqaro to'lov tizimi bilan hamkorlikda tashkil qilingan aksiyada ishtirok etib, qimmatbaho sovg'alardan birini yutib oling. Aksiyada ishtirok etish uchun Xalq banki tomonidan chiqarilgan Union Pay kartasini bepul oling. Xalq Mobile ilovasi orqali 1 oy davomida kamida 5 million so'mlik pul o'tkazmalarini yoki shu summa ekvivalentida xalq qaror to'lovlarini amalga oshiring va sovg'alarimizdan birini yutib olish imkoniyatini qo'lga kiriting. Xalq bankining Union Pay kartasini rasmiylashtirishga shoshiling va aksiya ishtirokchisiga aylaning. Aksiya 2020 yilning 1 noyabridan 2021 yilning 1 fevralga qadar davom etadi. G'oliblar har oyning 1 haftasida jonli efirda aniqlanadi.